Kiyov? Hmm. Turdimurod onasini Turkiyaga jo'natibdi. O'g'li? Ha? Baraka topsin. Yaxshi yigit. Ish qabi? Qarang, qaynonasini sanatoriyaga jo'natibdi. Voy durak. Kelib-kelib qaynonangni ham jo'natasan. Yaxshi. Men aytaman-da, bizlar ham shuncha farzandlarni katta qildik. Ha, bizlarni ham olib borarmikan biroq shunday chigin joylarga? Yebir, ana kurortlarda bir nima to'tib kela olib berarmikan? Ye shunday chiqib ketadi-da gap aytlar. Mana qayerda o'tirasan, shuncha farzandni boqdin, nima bu rohatini ko'rish kerakmi, yo'qmi? E, u onasini jo'natgan. Ha, ish qabilchi, ish qabil. Ish qabil durak. Ya, qaynonasini hurmat qilgan durak bo'ladimi? Gapirsam, qo'yanchig'ingiz tutib chiqib ketadi. Meni hazratlarda shu qizni katta qilganini, gapingizni qarang. Ya, qaynona ham ona bo'ladi. Bitta gapimga shuncha xalaq qurib ketadi. Aptim qirg'in. Shunday qilaman, o'zing to'tibga olib, o'zing olib borib qo'yasan-da. Ishlang kichinana. Joningga tiyib ketdi. Ishga ketmasam bo'lmaydi. Nima qilganingiz bu? Meni yerga urib, a? Shunchalik ham behurmat qiladimi insonni? E, qanday insonsiz siz o'zi? Qachon qutulaman? Qachon qutulaman? Bu nomer o'tmadi. Hozir ko'rsatib qo'yaman men senga. Qaytib qo'yanchiqlar. Chala hurmatim yo'qmi meni? Ey, nima qilganingiz bu? Ey, bu yerda nima qilyapsiz? Olib borasiz. Olib bormagan bo'lsa qo'ymayman. Voy, do'stlarim, shamanda. Ha, qancha bo'ldi bu? Pulingiz bor ekan-ku. Bitta meni sayohatga olib boring desam, shunga joningiz chiqib yotibdi. Ey qaynona, tushunsangiz axir. Sizni sayohatga jo'natish uchun menda mablag' yetarli emas. Pulim yo'q. Ey, pul shart emas. Ey, pul bo'lmasa qanaqa qilib sayohatga chiqasiz? Mana, Bibi Sofiya do'konida hozir aksiya ketyapti. Tushunyapsizlarmi? Bir kishilik umraga ziyoratga putyopka bor. Ana undan keyin 20 ta maishiy texnika qo'yilgan. 1-dekabrgacha aksiya o'ynalyapti. Ye, uning uchun nima qilishim kerak? Ha, nima qilaydingiz? Mana kelib, xohlang o'zingizga kiyim oling. Xohlang ana qizimga, ana ayollarda chiroyli-chiroyli ko'ylaklari. Xohlang mana nevaramga kiyim-kechak olishingiz mumkin. Ko'rdingizmi? Turli-tuman, ana ming xil. Voy, voy. Ana 1-dekabrgacha ulgurib qolinglar, ey hamsayalar, qarindosh og'ayni, inilar. Ulgurib qolingizlar 1-dekabrgacha. Bo'ldi qaynona. Ha. Men Bibi Sofiya do'konidan o'zimga, qizingizga, bolalarimga narsa olib, sizni umraga ziyoratga jo'nataman, xudo xolisa. Yashang, niyatlaringizga yetingki yo'q. Mana bu boshqa gap. Ana shunday bo'lish kerak o'zi, aslida. Qaynona, o'zingiz boshdan hurmat. Manzil: Toshkent shahar, Shayxontohur tumani, Beltepa, Betonka yo'li yuzida, Mo'ljal, Pajarka ko'chasi.